Xo'p, assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari, Qilichbek chorva kanali obunachilari, akalar, ukalar, singillar, bizni kuzatib borayotgan barcha qadrdon akalar. Bittadan laykni bosib videomizni qilagan holatda bittadan laykni bosib tursanglar, Xudo xolasa sizlarga Andijon viloyati Shahrixon tumani Chujamol bozoridan prямой efir qilyapmiz. Bozor o'ta avjida akalar, bugun o'ta qizg'in bo'lyapti. Xudo xolasa kunlar isib mana. Sizlar da so'ralgan narsa bittadan laykni bosib turasizlar, Xudo xolasa biz boshladik akalar. Narx-navolar bilan hammasini tanishtirib o'tamiz qo'ldan kelgancha. Xo'p. 5 litr bersa ham yaxshi sut bersa Akasi bolasi Novvos variantida 8 litr sut beryapti. Yangi akadan Xudo xolasa. Aka bu narxi nechi pul ekan buni? Buni narxi 30 million kami bor. Nechi pulga bermayapsiz aka? 25 million. 25 millionga bermayapti. Bolasi Novvos variantida aka. 10 litr sutga beraveradi. Akadan Xudo xolasa. Nechinchi bolasi aka? Bu yo to'rtinchisi yo uchinchisi. 8 ta tishi. Xo'p. Akalar bolasi katta Novvos variantida. Enasini qo'yilgan deyapti. 2 oylik yumoni bor ekan. Jigarlar mana bolasi Novvos variantida. Bolasi chopdi. Hojbo bu ena bola necha puli necha pul ekan? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 8 kami bor deyapmiz. 38, 38 kami. Necha pul bermadingiz? 32 so'rayapmiz. Nechinchi bolasi? To'rtinchisi. To'rtinchi bolasi. Bolasi Novvos variantida yana bir ena bola so'ragan akalarimiz uchun Xudo xolasa. Aka bu nechinchi bolasi bu oldagi? Pul narxi nechi pul ekan? 35 million. 35 million kami bor. Nechi pul qilishyapti bozor? 31 millionga berilmayapti akalar. Bolasi Novvos chiroyli variantida. 5-6 litr suti bor ekan, shirin. Askalar bo'ldi. Bu akalar savdolar qizg'in bo'lyapti. Juda avjida Xudo xolasa. Nechi pul hozir? 29 ming. 29 million ena bolaga. Nechinchi bolasi oldidagi? 5-chi bolasi. Novvosmi? 29 million baho bo'lyapti. Enasiga yetib olibdi bolasi. Og'iylar oqisam ekan akalar. Suti nechta buni suti? Suti 6 ta. 29 ga berilmayapti. Bering. 35. Akalar shved molimiz 35 million so'm bo'pti. Sotilibdi. 29 million so'm savdosi bo'lyapti. Jigarlar Xudo xolasa qo'ldan kelgancha. Bolasi bunaqasi variantidan ekan, enasi ham ozgina qoldi, qo'shsiz berib yuboraman deyapti. Menimcha mo'ljali 30 million bo'lsa kerak tog'a. Xo'p. Akalar targ'ini molimiz bolasi g'unanchi variantidan. Xo'p, savdosi qizg'in bo'lyapti. Ko'rsataman molni hozir sizlarga ham ma'lumotni beramiz. Aka nechinchi bolasi ekan moldagi? Birinchi bolasi necha pul baho aytyapsizlar? 25 million beryapsiz ena bolaga. 5 million kam bor deyapti. Necha pul beryapsiz? Enasini o'zi 21, 200 million. Enasini o'ziga 21 million beryapti akalar. 25 million deyapti pulini ena bolani. Bunda qarang bo'ladi. 25 million kami bor deyapti. Enasini o'ziniki. Bolasi отдельный ekan. 21 millionga o'zi bo'lyapti. Qo'ylari 1.30 atrofida akalar. 4-5 litr suti bor ekan mana. Xo'p, jigarlar, xudo xolasa Bo'g'oz bozoriga yetib keldik. Ena bolalardan chiqib sizlarga ilingan bir shvetimiz bor. Qo'ylari 1.5 ekan. Xudo xolasa chiroyli. Aka, bo'g'ozmi bu? 5 oydan o'tgan bo'g'oz. Xudo xolasa bitta zo'r holat. 5 oylik bo'g'oz ekan. Puli necha pul aka narxi buni? 60 kami bor deyapti. 60 million kami bor deyapti. Necha pulga bermasiz aka? 44 millionga bermasiz. 44 millionga sotilmadi akalar, 60 million kam bor deyapti. Alloh tomonlari. Birdan hisoblayapman aka. 5 oylik bo'g'oz ekan akalar, jigarlar, xudo xolasa. Ko'p. Chimol ko'rsatamiz. Aka, bu necha oylik bo'g'oz bu? 5 oylik bo'g'oz. Nechinchisiga? Ikkinchisiga? Necha puldan qaytyapsiz aka? Necha pulga bermadingiz? 30 million kam. 22,5 ga bermayapti aka, 30 million kam bor deyapti akamiz. Qo'ylari 27 30 atrofida plyus minusida akalar, xudo xolasa 30 million kam bor dedi, 22 millionga bermadi. Video davomida bittadan like bosib qo'yasizlar, narxlar bomba bo'lyapti. Xo'p. 2 bosh, oqbosh, bo'g'oz sigirlar. Hojibov, ular ikkovi ham bo'g'ozmi? Yo'q, yo'q, bo'g'oz suti bor bular. Bo'g'oz suti bormi? Bor egasi. Egasi. Aka, bo'g'oz suti borlarmi bular? Ichcha turib oling aka. Suti bor. 20 ta suti bor. Jon aka teparoqdan ham. Yaxshimisiz? Salom. Necha bilan baho aytasiz aka bularga? 75. 75 million. Savdosi necha pul bo'ldi aka? Endi. Savdosi endi bo'lyapti akalar. 75 million so'm baho aytyapti akamiz. Qiziqqanlar telefon qoldiramizmi aka? 91lik 651 30 80. 651 30 80 nomeriga telefon qilaverasizlar akalar. Xudo xolasa sut zo'rdan olaman degan akalarimiz bo'lsa. Akalar Aka, ushalmaysiz to'g'risida. Aka, necha pul bo'ldi bu? Sotiladi. Necha pul deyapsiz? 30 kami bu. Necha pulga bermadingiz? 26,5. 26,5 millionga bermadingiz. Necha oylik bo'g'oz? 9 oy. 9-oyda xudo xolasa. Mana jigarlar. 30 million kam bor. Savdolar zo'r bo'lyapti. Xudo xolasa. Aka, bu nechinchi oy edi? 7-oy. Necha pul baho aytyapsiz bunga? 70 million kami bor. Savdo bo'ldimi aka? Savdo bo'ldimi? Necha pulga bermadingiz? 200 ga bermadim. Necha pulga? 47 200. 47 million 200 ga bermabdi akalar. Xudo xolasa 7-oyda ekan. Rossiyskiy mol so'ragan akalarimiz uchun xudo xolasa o'ta zo'r kuchligidan ekan. 9 oylik bo'ladi birinchisi ekan. Bering, mana shu hoshda yaxshi pul beryapti. 27 berib baylab oling. Ko'nglingiz chopsa majbur emas aka. Yo'q, yeb ichishga javob beramiz aka. 26 jinda yuring. Jinda yuring. Aytdim aka, o'g'illik emas, olib sotadi. Ishlar bitib qoladi, oz-moz bilan. Aka. Bo'ldi, aka. Topshirmaysizlar? Bering shukur, tog'amni sizga. Yo'q aka, bo'lsa jonim aka, shu odam olib berganimda yarim kelib 26. Orqalari chiroyli aka. Ko'ningiz chopsa oling. Yo'q aka, rahmat, aka bo'lmaydi. Sizga aytib qo'ydim aka, u aniq 9 o'tdi aka, 8 ga deb qoldi. Birinchisi tuvadi. Hoji aka. Hoji aka, Bahromjon. 26 million bahosi. Bahromjon. Hoji egasi bilan. Xo'p, akalar o'ta kuchligidan Xudo xolasa. Rossiyskiymi bu? Bunisi ham bo'g'oz a? Bu 8 oylik, bu 7 oylik. Pullari chiziga. 55 kam bor, bunga 40 kam bor. 55 million kami bor bu sigirimiz. 8 oyligimiz, 7 oyligimiz 45 million kam bor. Nech pulda savdo bo'ldi? Bergan, berib ketdi aka. Rossiyskiy nech pul qildi? 48 million 47 atrofida beryapti aka. 47 atrofida beryapti. Ha, bunga 35 atrofida beryapti. Bunga 35 million atrofida bu savdosi bo'lyapti akalar, Xudo xolasa. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiramizmi? Ha, 95lik. 95lik 930 930 04 29. 04 29 nomeriga aloqaga chiqinglar akalar, Xudo xolasa. Sizlarga qo'ldan kelgancha Andijon viloyati Shahrixon tumanidan video syomka qilyapmiz. Cho'jamol bozoridan akalar narx-navolar bilan tanishtirib o'tyapmiz. Bozorlar o'ta qizg'in bo'lyapti, savdolar zo'r. Bizni kuzatib boringlar, ketdik. Bo'g'ozlar ko'rsatib boramiz. Aka, bu bo'g'ozmi? Necha aka bu? Rosa kunlari qoldi deyapti. Bu narsa ekan birinchisiga ekan. Nech pul baho aytyapsiz aka bunga? 5 million. 5 million. Savdosi nech pul bo'ldi? 40 millionga bermayapti. 55 million kam bor deyapti. 40 millionga bermayapti akalar. Bo'ylari 35, 30 atrofida. Xo'p, akalar, o'zimizni jaydari chiroyli sifatli bo'g'oz sigirlarimiz. Bo'ylari 1.20 plus minusida. Narxlari bilan tanishtiramiz. Akamizdan so'raymiz. Aka, bular oyi necha oydan? 7 oyga 8 oy, ha? Xo'p, nechinchi bolalari qonidagi? Ikkovini ham qonida, ikkinchi bolasi. Nech pul baho aytyapsiz aka? Bunisi 26 million kami bor, bunisi 28 million kami bor deyapti akamiz. Bo'lgan savdolarni so'raymiz akalar, Xudo xolasa. Ular tortishib urushib turar ekanda-ku, ha? Aka, nech puldan savdo bo'ldi bularga? Narxi so'rashyapsiz. Nech pul? So'raveradi, kelishtirib beraveramiz, lekin nima qilsa qiziqsiz. So'ralgan nech pul axir? Jupini 54 millionga bermadi. Jupini 54 millionga bermadingiz. Qiziqqanlarga telefon nomer qoldirib qo'yamizmi aka? Ha, 254. Nechilik? 93lik. 93lik 254 11 71. 11 71 nomeriga aloqaga chiqinglar, Xudo xolasa akalar. Akamiz kelishdi, dastlabkilargacha qilib beramiz deyapti. Rahmat aka, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, akalar, kuchli bo'g'ozimizdan yana birinchi bolasi ekan qonida. Xudo xolasa narxlarini so'rab tanishtirib o'tamiz sizlarga. Bu jupi mana shekilli, sherigi. Xo'p, akalar, jupi bor ekan, mana bir xil oqbosh. Mikki deb qo'yasizlar. Nechinchi oy bu? 6 oylik. 6 oylik. Bunisi-chi? 5 oylik. Bunisi 5 oylik, ha? Bir xil ekan, ikkovi ham. Birinchisiga. Bo'ylari 1.35, 1.40 atrofida akalar, Xudo xolasa. Narxlari nech puldan deyapsizlar buni? 40dan dedi shekilli. Nima deysiz? 40dan 80 million. 40 millionni 80 million. Nech puldan berishyapti? Xabarim yo'q. 40 milliondan kami bor deyapti. Qiziqqanlar telefon nomer qoldirib qo'yamizmi? Ayting. 93lik 418 33 20 nomeriga aloqaga chiqinglar akalar, Xudo xolasa. Bular baylanmagan shekilli, ha? Yo'q, yo'q, qo'yib Ayni bu g'alati turibdi-da, baylamagan ekan. Xo'p, jigarlar, xudo xolasa zo'r narxlar bo'lyapti ekan bo'g'oz sigirlar 1.35 atrofida bo'ladi. Xo'p. O'zolyapti, o'z videolarni ko'rib o'tamiz akalar, xudo xolasa. Asadbek akamiz O'rta Sharxondan. Bo'g'oz ekan. 5 oy. 5 oylik bo'g'oz, ha? Qarab turing, 2 oy narida siz ko'rdingiz. Yana 5 oylik. 5 oylik. Qarab turing, 2 oy narida 20-yanvar kuni ko'rgansiz. Endi borini aytib beraman. Yo'q, yana 5 oylik deyapsiz. Borini aytib beraman. Endi bor ekan, 5 oylik. Akalar 5 oylik chiqqan molimiz 17 million 300 ming so'm bo'ldi. Suti nechta ekan buni? 5 litr suti bor. Siz oldingiz aka buni. Nechinchi bolasiga qoldi? Bo'ldi, 3-bolasi ekan. Xo'p, akalar, xudo xolasa, mana shu molimizga qo'l solamiz. Aka, bu puli nechi pul bo'ldi, aka? 35 million. Nechta suti bor aka? Rosa sut bor ekan, ha? 22ta beryapti, 30tagacha beraveradi. 22ta, xudo xolasa, 3 ta tuqqan molimiz. Hozir bo'g'ozchiligini ko'ramiz, hozir kelyapti. Foyda beradi, sotib olavering. Yo'q ekan. Qisir ekan mol. Qisir chiqdi bu molimiz. Akalar, qadr bilan qadrdonlar, bizni kuzatib borayotgan Qilichbek Chorva kanali obunachilari va bizni kuzatib borib like bosayotgan qadri bilan qadrdon akalar, ukalar, singillar. Andijon viloyati Sharxon tumani Cho'ja mol bozoridan sizlarga video syomka qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha shvedlar makoni. Ketdik. Akalar, assalomu alaykum. Sizdami aka bu? Assalomu alaykum. Yaxshi. Bo'g'ozmi aka bu? Aka, kuni mol aka. Pulni nechi pul deyapsiz aka buni? 62 million kami bor. Nechi pul bermayapsiz? 57 millionga bermayapsiz. Kuni qolgan bo'g'ozda 57 millionga bermayapsiz. 63 million kami bor deyapti. Akalar, xudo xolasa shvedda o'ta kuchli. Xo'p. 2 yosh o'ta chiroyli shvedimiz bor akalar, yana xudo xolasa. 20 kun bo'ldi. 21 kun. Mana qayta ulanadi. Narigiga 3 oydan o'tib 3 oyga tekshirib olaverasizlar. Mana bo'sha qilib bitta telefon nomerini aytinglar. 94 156 37 37 37 37 ga aloqaga chiqaverasiz. Telegram, WhatsApp ham bor. Narigi 3 oyda o'tgan ekan akalar, bular 1,5 oylik bo'libdi. Xo'p, akalar, buni pulini aytmadingiz aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat aka, o'zi yaxshimisiz? Aka, bular jupiga 110 million deyapmiz aka. 110 million kam bor. Nechi pul bermasiz aka? Bular aka hozir 98 million ham 100 million ham qilyapti aka. 98 million 100 million qilyapti aka shved jupiga. Obunachilarimizga aka Bo'ldi, xudo xolasa. Aka, telefon nomerini aytib qo'yamiz. 94 94lik 156 156 37 37 yoshlardan ham bor. 37. Xudo xolasa akamda serob ekan shvedlardan. Telefon qilinglar, Telegram, WhatsApp, Imo hammasi mavjud akalar. Bo'g'ozsiga so'ragan akalarimizga shvedlar.